Hozirgi zamonda hayot kechirish uchun maktablar farzandlarimizni yetarlicha tayyorlamoqdami? O'qi, yaxshi bo'lim egasi bo'lsang, yuqori daromadli ishga ega bo'lasan, deyishardi mening ota-onam. Hayotda kerakli yutuqlarga erishishimiz uchun meni va opamni oliy ma'lumotli qilish ota-onamning asosiy maqsadi edi. Nihoyat, men 1976-yili Florida Davlat universitetini eng yaxshi talabalar qatorida imtiyozli diplom bilan tugatdim. Ota-onam murodlariga yetdi. Bu hodisa ular orzularining gultojisi edi. Meni Big 8 firmasiga ishga qabul qilishdi va men lavozimda yuqori ko'tarilishni sabrsizlik bilan kutmoqda edim. Mening turmush o'rtog'im Michael ham xuddi shu yo'lni bosib o'tdi. Biz ikkimiz ishiga mas'uliyatli, o'rtacha daromadli ishchilar oilasidan chiqdik. Michael ham imtiyozli diplom oldi. Hatto ikkita. Birinchisi injener, ikkinchisi esa yurist diplomi. U tezda Washingtondagi patentlarga mutaxassislashgan mashhur yuridik firmaga ishga qabul qilindi va uning kelajagi porloq, oz muddat ishlab yaxshigina nafaqaga ega bo'ladigandek ko'rinar edi. Lavozimlarimizni yuqori ko'tarilgan bo'lsak-da, bu biz kutgan natijalarni bermayotgan va beminnat nafaqadan darak yo'q edi. Bizning Michael bilan namunali oilamiz, 3 ta farzandimiz bor. Men bu haqda yozayotganimda bolalarimning 2-tasi kollejda, biri esa o'rta maktabda o'qimoqda. Biz ularning yaxshi o'qishlari uchun barcha imkoniyatlarni ishga solar edik. Kunlarning birida farzandlarimdan biri maktabdan umidsiz holda kirib keldi. Nima uchun men hayotimda kerak bo'lmaydigan fanlarni o'rganishga o'z vaqtimni sarflashim kerak, dedi u. Chunki senda yaxshi bilim bo'lmasa, kollejga o'qishga kira olmaysan, dedim men. Kollejda o'qish meni uncha qiziqtirmaydi. Men boy bo'lmoqchiman, dedi u. Agar kollejni tugatmasang, yaxshi ish topa olmaysan, yaxshi ishing bo'lmasa qanday qilib boy bo'lmoqchisan, o'g'lim? Dedi men unga onalarga xos qayg'urib. O'g'lim yuzida zerikish alomati bilan boshini qimirlatib, istehzoli kulib qo'ydi. Bunday munozaralarning birinchisi emasdi. U boshini quyi solib, nigohini olib qochdi. Ona nasihati inobatga olinmadi negadir. O'g'lim aqlli, irodali bo'lishi bilan birga yaxshi tarbiya olgan muloyim yigitcha edi. Onajon, deb gap boshladi u. Endi nasihat eshitish mening navbatim edi. Siz zamonni orqada qolyapsiz, onajon. Atrofingizga bir qarang, boylar yaxshi ma'lumotli bo'lgani uchun boyib ketishgani yo'q. Michael Jordan va Madonnaga qarang. Hatto Bill Gates Harvard universitetidan haydalgan bo'lishiga qaramay, Microsoftni tashkil qildi. Hozir u 40 yoshda, Amerikadagi eng badavlat odam. Yiliga 4 million dollar daromad oladigan beysbol o'yinchisini aytmaysizmi? Holbuki, uni yoshligida aqli raso emas deb hisoblashardi. Uzoq sukunatdan so'ng menga ota-onam qanday nasihat berishgan bo'lsa, men ham farzandlarimga shunday nasihat qilayotganimni anglab yetdim. Dunyo o'zgarmoqda, nasihatlar esa o'sha-o'sha. Hozirgi vaqtda o'qimishli insonlarning barchasi ham kutilgan yutuqlarni qo'lga kiritayotgani yo'q. Buni esa farzandlarimizdan boshqa hech kim nazarga olmayotgandek tuyuladi. Onajon, davom etdi u. Men otam va siz kabi zo'r berib ishlashni xohlamayman. Sizlar ma'lum miqdorda pulga egasiz. Biz hamma qulayliklar bor, katta uyda yashaymiz. Lekin agar nasihatingizga binoan sizlardek qattiq ishlab pul topsam, ko'proq soliq to'lash yoki qarzlarni yopish bilan ovora bo'lib qolaman. Bugungi kunda bexavotir kelajakni ta'minlovchi ish yo'q. Hozirda kollejni tugatayotganlar sizlarning davringizga nisbatan ancha kam ish haqi olishlarini yaxshi bilaman. Shifokorlarga qarang. Ular avvalgi daromadlarga umuman yaqin kelmaydilar. Ishdan ketganimdan so'ng yetarli nafaqaga ega bo'lmasligimni ham sezyapman. Shuning uchun menga yangicha javoblar kerak. U haq edi. Unga yangicha javoblar zarur. Ota-onam nasihati 1945-yilgacha tug'ilganlar uchun to'g'ri bo'lsa bordir. Ammo yangi avlod uchun bu o'g'itlar foydasiz, hatto zararli bo'lishi ham mumkin. Men endi farzandlarim bilan avvalgidek gaplasha olmasdim. Maktabga bor, yaxshi o'qi va seni yaxshi ta'minlaydigan ish top. Bu gaplar endi eskirdi. Bolalarim ta'lim olishini boshqarishning yangi yo'llarini qidirish zarurligini tushunib turibman. Ona va hisobchi ekspert sifatida men farzandlarimning maktabda olgan moliyaviy bilimlari yetishmayotganini yaxshi his qilaman. Maktabni bitirmasdanoq ko'pchilik zamonaviy yoshlar kredit kartochkalariga egalar va holanki pul bilan muomalaga, investitsiya qilishga ularni hech kim o'rgatmagan. Kelajakda esa yana o'sha kredit kartochkalaridan boshqa narsa ko'rinmaydi. Qo'rimsiz maqsadli, moliyaviy bilimsiz, pulni qanday ishlatishni bilmaydigan yoshlar xarajatlari daromadlariga nisbatan ko'p bo'lgan bu dunyo bilan yuzma-yuz chiqishga hali tayyor emaslar.
Mening katta o'g'lim kollejning 1-kursidayoq kredit kartochkalari bo'yicha qarzga botib ketganida, unga qarzlardan qutulish yo'llarini o'rgatibgina qolmay, moliyaviy masalalarni hal qilish usullarini axtara boshladim. Kunlarning birida turmush o'rtog'im o'z ofisida menga qo'ng'iroq qildi va mening oldimga bir odam o'tiribdi. Sen u bilan uchrashing zarur deb o'ylayman. Uning ismi Robert Kiyosaki, u ishbilarmon va investor. Unga bitta o'qitish, o'rgatish ishlarini boshlab yuborish uchun patent kerak ekan. Bilishimcha, bu seni anchadan beri qiziqtiradi, dedi. Haqiqatda bu meni anchadan beri qiziqtirayotgan narsa edi. Robert Kiyosaki tuzgan yangicha o'qitish tizimi bo'lgan Cash Flow pul oqimi test o'yinidan turmush o'rtog'im Mike juda ta'sirlanib, ikkalamizning unda qatnashishimizni kelishib olgan. Bu o'qitadigan o'yin bo'lgani uchun men mahalliy universitetda 1-kurs talabasi bo'lgan 19 yoshli qizimning ham ishtirokini so'rab, Kiyosakining roziligini oldim. Testda 3 guruhga bo'lingan 15 kishi qatnashdi. Mike haq edi. Chindan ham bu men ko'pdan beri izlagan o'qitish, o'rgatish tizimi edi. Tartib shunday edi. O'yin rangli monopoliyani eslatadigan taxtaning o'rtasiga yaxshilab bezatilgan kalamush chizilgan doskaga o'ynaladi. Unda ikkita trek, ya'ni yo'lakcha bo'lib, birinchisi ichki, ikkinchisi tashqi trek deb ataladi. Kalamushlar poygasi deyilgan bu o'yinda qatnashuvchi ichki trekdan tashqi trekka chiqib olishi kerak. Tashqi yo'lak tez yurar trek deyiladi. Robertning fikricha, tez yurar trek boy odamlarning haqiqiy hayotdagi o'yinini eslatadi. Kalamushlar poygasini qanday ko'z oldiga keltirayotganini Robert quyidagicha tushuntirib berdi. Agar siz o'rtacha ma'lumotli, ko'p ishlaydigan odamlar hayotiga nazar solsangiz, ular bir xil yo'ldan yurishini ko'rasiz. Bola tug'iladi, maktabga boradi. Bundan ota-onalar xursand, chunki farzandlari a'lo darajada o'qib, bilimli bo'lmoqda va ularni kelajakda kollejda qabul qilishadi. Kollejni tugatgach, balki ilmiy darajaga ega bo'lishi ham mumkin. Keyin xuddi dasturlangandek harakat qiladi. Xavfsiz, ishonchli mansab yoki ish qidiradi. Ishlaydi, pul topadi, boshqa odamlar bilan aloqada bo'ladi, o'ziga juft topadi, uchrashib yuradi, ba'zan uylanadi. Uylanganlar hayoti chiroyli, chunki ikkovi ham ishlaydi. Daromadlari ikki barobar ko'p. Ular o'zlarini omadli inson hisoblashadi va kelajaklari porloq ko'rinadi. Uy, mashina, televizor sotib olish, dam olishga borish, nihoyat farzand ko'rishni istashadi. Natijada mablag'ga bo'lgan ehtiyoj ortadi. Baxtli juftlik o'z ishlarini hayotiy zarurat deb tushunadi va ko'proq ishlay boshlashadi. Mansab pog'onalaridan ko'tarilib, daromadlarini oshirishga harakat qiladi. Farzandli bo'lgach, uyning kattasiga ehtiyoj tug'iladi. Ular yanada ko'proq ishlashadi. Yaxshi mutaxassis hisoblanib, hurmatga sazovor bo'lishadi. Ko'proq pul ishlash maqsadida qayta o'qishadi. Maxsus bilimga ega bo'lishadi, ba'zan ikkinchi ish olishadi. Ularning daromadlari ortadi, lekin bir vaqtda to'lanadigan soliqlar ham ko'payadi. Katta uy solig'i, ijtimoiy ta'minot soliqlari va boshqa soliqlar orta boradi. Odamlar hayron. Kerakligicha daromad qilinayotganda, lekin pullari qumga shimilgan suv kabi yo'q bo'ladi. Ular qandaydir davlat obligatsiyalarini sotib olishadi. Kredit kartochkalariga turli mahsulotlar olishadi. Mana farzandlari 5-6 yoshga to'ldi. Ularni kollejda o'qitish uchun mablag' tejash kerak. Bir vaqtda o'zlarining yoshi ulg'ayganda ishlatish uchun pul yig'ish zarur. Shunday qilib, baxtiyor juftlik 35 yoshga yetib, umrining oxirigacha kalamushlar poygasi qopqoniga tushib qoladi. Odamlar korxona, kompaniyalar egalariga davlat soliqlarini to'lashga, bankdan olgan qarzlarni yopishga ishlaydilar. Shu bilan birga, ular o'z farzandlariga yaxshi o'qish, bilim olish, daromadli ish qidirishni maslahat berishadi. Odamlar pul nimaligini tushunmaydi va bir umr mehnat qilishadi. Lekin korxona, kompaniyalar egalari pulning nimaligini yaxshi biladilar va odamlar soddaligidan foydalanadilar. Bu jarayon keyingi avlodga ham yana qaytariladi. Aynan shu jarayon kalamushlar poygasi deb ataladi. Kalamushlar poygasida yutib chiqishning yagona yo'li mablag'ni hisob-kitob qilish va investitsiyalashni o'rganishdir. Big 8 kompaniyasida hisobchi ekspert bo'lib ishlagan tajribali xodim sifatida men Robert Kiyosakining test o'yiniga qoyil qoldim. Chunki u bu ikki predmetni o'rganishni qiziqarli o'yin tarzida olib boradi. Bu jarayon yaxshi niqoblangan edi. Kalamushlar poygasida yutib chiqish ustida ishlab turib, bir vaqtda ham o'qirdik, ham mablag' ishlardik. Test vaqtida men qizim bilan turli mavzularda suhbatlashib, o'yin tushgacha cho'zilganini sezmay qoldik. Kasbim tufayli menga bu testda qatnashish oson kechdi, chunki bu o'yinda daromad, balans hisobotlari talab qilinadi.
Menda qizimga o'yinda qatnashayotgan boshqalarga yordam berish, tushunmagan joylarini o'rgatish imkoniyati bor edi. Kalamushlar poygasi test o'yinida yutib chiqqan birinchi va yagona men bo'ldim. O'yin 3 soat davom etdi. Men 50 daqiqa davomida bu ishning uddasidan chiqdim. Biz bilan birgalikda banker, ishbilarmon, kompyuter dasturlovchi bor edi. Ularning hayotida eng zarur bo'lgan mablag' hisobi va investitsiyalash haqida tushunchaga ega emasliklari meni hayron qoldirdi. Ular hayotlarida moliyaviy ishlarini qanday boshqarishlari meni qiziqtirardi. Men qizimni tushunsam bo'ladi. U endi 19 yoshga kirdi. Tajribasiz, lekin undan 2 barobar katta tadbirkorlarni tushunish qiyin edi albatta. Kalamushlar poygasida tashqi trekka chiqib olganimdan so'ng qolgan 2 soat davomida qizim va katta boyvachalarning kubik tashlab fishkalarni surishini kuzatib turdim. Bu o'yinda barcha o'qib o'rganayotganini ko'rib xursand bo'lsam, ko'pchilikning oddiy hisobot va investitsiyalash to'g'risida ma'lumotni yo'qligidan xavotirlandim. Ular daromad hisoboti va balans o'rtasidagi aloqani tushuna olmay, qiyinchiliklarga duchor bo'lishardi. Ular turli mahsulotlarni sotib olishardi va sotishardi. Lekin har bir oldi-sotdi ularning oylik pul oqimiga ta'sir ko'rsatishini unutib qo'yishardi. Bu dunyoda millionlab odamlar moliyaviy frontda kurashmoqdalar, chunki ularni bunga hech kim o'rgatmagan. Stol atrofida o'tirganlar yutish maqsadida xursand bo'lib o'ynashardi. O'yin tugaganda Robert bizga 15 daqiqalik dam berdi va biz o'zaro munozara qilib, tanqidiy fikrlar ham eshitdik. Yonimdagi tadbirkorga o'yin yoqmadi, xursand ham bo'lmadi. Menga bularni bilish shart emas, dedi u. Men hisobchi, banker, advokatlarni ishlataman va ular menga korxonamdagi moliyaviy vaziyatni tushuntirib borishadi. Robert unga qo'shilmadi. Bilasizmi, hisobchilar orasida boyvachalari kam. Advokatlar, bankirlar, birja brokerlari, ko'chmas mulk brokerlari ko'p bilimdon bo'lishlariga qaramay, boylari kamdan-kam. Chunki maktablarda boylar biladigan narsaga o'rgatishmaydi. Ko'proq biz ular maslahatidan foydalanamiz, lekin siz kunlardan birida ko'chada avtomobilda ketayotib, tirbandlikka duch keldingiz. Kech narsa qila olmay, u bu tomonga alanglab qaraysiz. O'ng tomoningizda hisobchi, chapingizda esa banker ham tirbandlikda qolgan. Bu nimanidir anglatadimi? Kompyuter dasturlovchi ham o'z fikrini bildirdi. Men bunga o'rgatadigan dastur sotib olishim mumkin. Banker esa bularni qachonlardir o'qiganman, lekin hayotda qanday bajarilishini bilmas ekanman. Endi bilaman. Men kalamushlar poygasida tashqi trekka chiqib olishim zarur. Qizimning mulohazalari esa meni quvontirdi. U shunday dedi. Men bu o'yinni o'rgatmoqchi bo'lgan narsa maza qilib o'rgandim. Endi men pulni qanday ishlatish va investitsiyalashni bilaman. Endi men kasb tanlashda ish haqi, imtiyozlar, bexotir hayot tarzi haqida bosh qotirib o'tirmayman. Agar bu o'yin o'rgatayotgan narsani bilib olsam, kasb tanlashda erkin bo'laman. Qalbim istaganini tanlayman. Menga endi biror biznesni yurgizishda kerak bo'ladigan ishchi ko'nikmalarni o'rganish zarurati qolmaydi. Ko'pchilik tengdoshlarimdan farqli o'laroq, men kasb tanlashda ijtimoiy ta'minot va turli garantiyalar haqida qayg'urmayman. O'yindan so'ng Robert proyekti haqida munozara qilish uchun keyinroq uchrashishga kelishib oldik. Robert o'z o'yini orqali ko'pchilikka moliya va investitsiya masalalarini o'rgatishni ko'zda tutganini bilib, uning bu sohada yana qanday rejalari borligi bilan qiziqdim. Robertni ayoli bilan birgalikda tushlikka taklif qildik. Bunday uchrashuv birinchi marta bo'lsa ham, bir-birlarimizni ancha yillardan buyon tanidigan qadrdonlardek his qildik. Biz turli mavzularda sport, teatr, restoranlar, ijtimoiy iqtisodiy nashrlar va dunyoni qanday o'zgartirish haqida suhbatlashdik. Ko'p masalalarda bir xil fikrlashimiz sezildi. Amerikaliklarning ko'pchiligining nafaqaga yig'adigan mablag'lari kamligi, ijtimoiy ta'minot, sog'liqni saqlash va boshqa sohalardagi muammolar, faqat nafaqaga ishonib yashashning durust emasligi haqidagi suhbat ko'p vaqtimizni oldi. Amerikada va butun dunyoda kambag'allar va boylar orasidagi farqning keskin o'sib borishi Robertni hayajonga solardi. 47 yoshida davlat ishidan ketgan Robert o'z kuchi bilan o'qib o'rgandi. Ko'p yutuqlarga erishdi. Savdo-sotiq korxonasiga ega bo'lib, dunyo kezib, investitsiya bilan shug'ullandi. Dunyo o'zgaryapti, lekin ta'lim va tarbiya o'zgarmaganini Robert yaxshi biladi. Uning fikricha farzandlarimiz yillab vaqtlarini hayotida kerak bo'lmaydigan fanlarni o'rganishga sarflaydilar va o'zgargan zamonda faoliyat ko'rsatish uchun yaramaydilar. Bugun sen eng qo'rqinchli maslahat: yaxshi o'qi, ilm ol, yaxshi ish top, dedi Robert.
Eski maslahat, yomon maslahat. Agar siz Osiyoda, Yevropada, Janubiy Amerikada nima bo'layotganini bilganingizda juda xavotirga tushardingiz. Agar farzandingiz kelajagi moliyaviy barqaror bo'lishini istasangiz, eski qoidalar asosida o'yin qilmang. Bu juda xavfli. Eski qoidalar deganda nimani tushunasiz? Deb so'radim undan. Menga o'xshagan odamlar qolganlarga nisbatan boshqacha qoidalar tizimidan foydalanib o'yin qiladi, dedi u. Korporatsiya ishchilarini qisqartirish haqida e'lon qilganida nima sodir bo'ladi? Ishchilar ishdan bo'shatiladi. Oilalar qiynaladi, ishsizlik darajasi ortadi, dedim men. Kompaniyaning birjadagi ahvoli qanday bo'ladi? Ishchi kuchini qisqartirish e'lon qilinganida birjada aksiyalar narxi ko'tariladi, dedim. Avtomatlashtirish yoki ishchi kuchini qisqartirish hisobiga mehnatda to'planadigan haq qisqaradi. Korxona foydasi ko'payadi, bu bozor iqtisodiga xos. To'g'ri, dedi Robert. Aksiya narxi yuqorilashsa, menga o'xshagan aksionerlar yanada boyroq bo'ladi. Ishchilar yutqazadi, korxona egalari, investorlar, aksionerlar yutadi. Mana shu boshqacha qoidalar tizimi deyiladi. Robert ishchi bilan ish beruvchi o'rtasidagi farqni izohlash bilan birgalikda o'z taqdirini o'zi hal qilish yoki kimgadir topshirish orasidagi farqni ham tushuntirib berdi. Nega bunday bo'layotganini ko'pchilik tushunishi qiyin, lekin bu holat noto'g'ri ekanini hamma anglaydi, dedim men. Aynan shuning uchun farzandingizga yaxshi o'qi maslahati unchalik to'g'ri emas, dedi Robert. Maktab tizimi farzandlarimizni hozirgi zamon talabiga javob beradigan tarzda tayyorlab beradi, deb kutish noto'g'ri bo'ladi. Har bir bola yanada ko'proq va har xil ta'lim olishi zarur. Bolalar qoidalarini, turli xil tamoyillar tizimini bilish kerak. Boylar pul qoidalari bo'yicha o'yin qiladilar. Qolgan 95% xalq uchun qoidalar boshqacha. Bu qoidalarni odamlar maktabda va uyda o'rganadi. Shuning uchun bolaga ko'proq o'qi, ish top deya berish xavfli. Bolaga hozir murakkab ta'lim zarur. Maktablar qancha kompyuter o'rgatmasin, qancha pul sarflamasin, o'zi bilmagan narsani boshqalarga o'rgata olmaydi. Ota-onalar ham shunday. Bola zerikmaydigan tarzda unga hisob-kitobni qanday o'rgatasiz? Siz o'zingiz bilmagan holda bolaga investitsiyani qanday o'rgatasiz? Men o'z farzandimga bexavotirlik o'yinini emas, tez fikrlash o'yinini o'qitish lozim deb bilaman. Xo'sh, qanday qilib bolaga moliya, pul, investitsiyani o'rgata olasiz, deb so'radim Robertdan. Qanday qilib bu ishni ota-onalarga yengillashtirish mumkin? Holbuki, ular o'zlari hech nimani bilmaydi. Men bu predmet bo'yicha kitob yozdim, dedi Robert. Qanaqa kitob? So'radim men. Kompyuterimda. Unga tushirganimga ancha vaqt bo'ldi. Faqat bo'lak-bo'lak, tarqoq holda. Men unga qo'shimchalar kiritayapman, lekin uni tartibga keltirganim yo'q. Men avvalgi kitobim ko'pchilikning sev o'qiydigan kitobiga aylanganidan keyin ikkinchisini yozishga kirishdim. Haqiqatda kitob bo'lakchalardan iborat edi. Kitobni o'qib chiqqanimdan so'ng uning yutug'ini bildim va bu o'zgaruvchan zamonda kitobni tartibga keltirib yozishda o'z hissamni qo'shishim mumkinligini his qildim. Robert unga rozi bo'ldi. Bolaga qanday moliyaviy informatsiya berish kerak, deb so'radim Robertdan. Bu har bir bolaning o'ziga bog'liq, dedi u. Robert yoshligidan boy bo'lishni istardi va uni to'g'ri yo'lga solib turuvchi boyvachcha otasi borligidan mamnun edi. Bilim yutuq asosi, derdi Robert. Lekin maktab bilimlari qanchalik ahamiyatga ega bo'lsa, moliyaviy va kommunikativ bilimlar ham shunchalik zarur. Nihoyat, Robertning boy va kambag'al ikki otasi haqidagi kitobi tayyor bo'ldi. Unda izhor qilingan fikrlarni u bir umr chuqurlashtirib, rivojlantirib bordi. Ikki ota orasidagi farq kelajakni belgilashda muhim rol o'ynardi albatta. Kitob men tomonidan qo'llab-quvvatlandi, tartibga keltirildi. Agar o'quvchilar orasida hisobchilik kasbi bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa, akademik kitobda berilgan bilimlaringizni qo'yib turib, Robert tomonidan tavsiya qilinayotgan teoriyalarni sinchiklab o'rganing. Bu teoriyalar ko'pchilik bilan qabul qilingan hisob-kitob tamoyillariga uncha to'g'ri kelmasa ham, haqiqiy investorlarning bajargan ishlari yechimini tahlil qilishda muhim rol o'ynaydi. Bolalarimizga maktabga bor, yaxshi o'qi, daromadli ish top maslahatini berishimiz azaldan qolgan an'analarimizga muvofiq, chunki har doim shunday bo'lib kelgan. Robertni ko'rganimda uning g'oyalari meni hayratga soldi. Ikki ota tomonidan tarbiyalangan Robert ikki xil maqsadni nazarda tutdi. Birinchi, ota o'qitardiki, har bir inson agar shunga intilsa, farovonlikka erishishi mumkin. Agar siz bugun bog'bon, ko'cha supuruvchi, hatto ishsiz bo'lsangiz ham o'zingiz va birodarlaringizning moliyaviy
ahvolini tuzatishga, o'qib o'rganish va boshqalarni o'qitib o'rgatishingizga imkoniyat bor. Esingizda bo'lsin, moliyaviy bilimdonlik shunday jarayonki, u orqali siz o'z moliyaviy ahvolingizni tuzatib, muammolaringizni to'g'ri yechib olasiz. Bugun siz avval bo'lmagan global texnologik o'zgarishlarni kuzatmoqdamiz. Hozir hech kimda xristal shar yo'q, lekin bir narsa hammaga tushunarli. Kutilayotgan o'zgarishlar yanada fantastik ko'rinishga ega. Kim biladi, kelajak bizlarga nimalarni tuhfa qilar ekan? Nima bo'lganda ham bizga ikki xil fundamental yo'l bor. Birinchisi oqim bo'yicha suzib, bexavotirlik o'yinini tanlash, ikkinchisi esa o'zingiz va farzandlaringiz moliyaviy daholarini uyg'otib, tez fikrlash o'yinini tanlash. Birinchi bob. Boy ota, kambag'al ota. Mening ikki otam bo'lgan. Biri boy, ikkinchisi kambag'al. Birinchi otam oliy ma'lumotli, ziyoli, falsafa fanlari doktori unvoniga ega. 2 yilda 4 yillik kollejni tugatgan. Keyin Stanford universiteti, Chicago universiteti va Shimoliy G'arbiy universitetlarda bilimini oshirgan. Har doim stipendiya olgan. Ikkinchi otamning bilimi ancha sayoz edi. Ikkala otam ham mansab pog'onalaridan yuqorilab, kerakli yutuqlarga erishgan. Umrlari oxirigacha mehnat qilishgan. Chunki uning ham daromadlari yetarli edi. Lekin birinchisi Gavayidagi eng boy odamlardan biri bo'ldi. Ikkinchisi esa ko'pincha moliyaviy tanglikka duchor bo'lardi. Birinchisi vafotidan so'ng oilasiga bir necha 10 million dollar, xayriya muassasalari va boshqalarni qoldirdi. Ikkinchisi esa to'lash kerak bo'lgan qarzdorlik kreditlarini tashlab ketdi. Ikkala otam ham kuchli irodali, boshqalarga ta'sirini o'tkazadiganlardan edi. Ikkovi ham maslahat berardi, lekin har xil. Ikkovi bilimga tayanardi, ammo o'qishning har xil yo'nalishini tavsiya qilardi. Agarda mening bitta otam bo'lganida edi, men uning maslahatlarini qabul qilgan yoki rad etgan bo'lardim. Ikki otam bo'lganligi sababli menga ancha qiyin edi. Bir-biriga zid bo'lgan nuqtai nazar tavsiya qilinardi. Biri boy otamning nuqtai nazari, ikkinchisi kambag'alniki. U yoki bu nuqtai nazardan qabul qilish o'rniga men oldin o'ylardim. Ikkisini solishtirardim, so'ngra tanlardim. Muammo shunda ediki, boy otam hali boyib ketmagan, kambag'al otam hali kambag'alashib ketmagan. Ikkovlari ham ishlarini endi boshlagan, oila va pul muammolarini hal qilishda kirishgan edi. Lekin pul masalasida ularning nuqtai nazarlari qarama-qarshi edi. Biri pulga muhabbat qo'yish barcha kulfatlar ildizidir desa, yana biri pul yetishmasligi barcha ofatlar boshlanishidir derdi. Kuchli ta'sir o'tkazuvchi ikki otam bo'lgani uchun men yosh yigitchaga ancha qiyin edi. Men otalarining maslahatini quloqqa oladigan yaxshi o'g'il bo'lishni xohlardim, biroq ular har xil gapirardida. Ko'pincha ularning pul to'g'risidagi nuqtai nazarlari bir emasdi va bu shunchalik bir-biridan farqlardiki, mening qiziqishimni kuchaytirib, o'ylantirib qo'yardi. Har birining fikri haqida men uzoq vaqt mulohaza qilishga to'g'ri kelardi. Bo'sh vaqtlarimda nima uchun u menga bunday dedi yoki ikkinchisi nimaga bunday dedi degan savollarni o'z-o'zimga berardim. Ha, u haq. Men shunga roziman deyish yoki qariya nimani gapirayotganini o'zi ham bilmaydi deb rad etish qanchalik oson edi. Ikki otalik ularning ikkovini hurmat qilishimdan qat'iy nazar, u yoki bu qarorga kelishdan oldin uzoq o'ylash, fikrlash, so'ngra qaror qabul qilishga majbur etardi. Bir nuqtai nazarni qabul qilish yoki rad etishga nisbatan ikki nuqtai nazardan yaxshisini tanlash menga ko'p foyda keltirdi. Boylarning borgan sari boyishi, kambag'allarning qashshoqlashishi, o'rta aholining qarzlarga botishining sabablaridan biri pul fanining maktabda emas, uyda o'qitilishidir azizlar. Ko'pchilik odamlar pul to'g'risida ota-onalardan eshitishadi. Kambag'al ota-onalar farzandlariga pul haqida nimani o'rgata olishi mumkin? U bunday dedi. Maktabga bor, yaxshi o'qi. Bola maktabni a'lo baholarga bitirishi mumkin, lekin moliya to'g'risida uning aqli ko'p narsaga yetmaydi. Vaqt esa o'tib bo'ldi. Pul mavzusi maktabda ko'tarilmaydi. Maktablar o'z rejalari asosida o'qitadi. Va qandaydir kasbga yo'naltirilgan bilim berishi mumkin. Shuning uchun aqlli bankirlar, hisobchilar, shifokorlar maktabda olgan yuqori bilimlari bilan moliya frontida bir umr jang olib borishadi. Davlatlarning hayratlanarli qarzga botishining asosiy sabablaridan biri shuki, oliy ma'lumotli siyosatchilar, davlat muassasa boshliqlarining pul to'g'risidagi ma'lumotlari sayoz bo'la turib, moliya masalalari bo'yicha davlat ahamiyatiga ega bo'lgan qarorlar qabul qilishadi. Yangi ming yillikda millionlab insonlar moddiy yordamga sog'liqni saqlashda ko'makka muhtoj bo'lsa, qandaydir tanglik yuzaga kelishini ko'z oldingizga keltira olasizmi? Ular o'z oilalariga yoki davlatga qaram, doimiy moliyaviy yordamga muhtoj bo'lishadi.
Ijtimoiy ta'minot, sog'liqni saqlash muassasalarining pul zaxirasi tugasa nima bo'ladi? Millatlar qanday kun ko'radi? Agar bolalarga pul mavzusini kambag'al yoki kambag'al bo'lishga yaqinlashayotgan ota-onalar o'rgatsa nima bo'ladi? Menga ta'sir ko'rsatuvchi ikkita otam bo'lgani uchun ikkalasidan o'rgandim. Otalarimning ikki xil fikrlaridan birini tanlaganimda kimningdir fikri boshqa birovning hayotiga kuchli va samarali ta'sir etayotganini yaxshi tasavvur qilardim. Masalan, bir otamning bunday deyish odati bor edi. Men bunday qila olmayman. Ikkinchi otam esa bunday fikr yuritishni menga taqiqlab, shu gapni quyidagicha aytardi. Qanday qilib men buni qilishim mumkin? Bu ifodada ma'qullash va savol bor. Yaqin orada boy bo'lib ketadigan otam buni quyidagicha tushuntirdi. Men bunday qila olmayman deganda inson o'z miyasi ishini to'xtatadi. Qanday qilib men buni qilishim mumkin degan savol berib, o'z miyangni ishlatishga majburlaysan. Kelajakda boy bo'ladigan otam hamma narsaga ega bo'lish to'g'risida o'ylamasdi. Dunyoda eng qudratli kompyuter, ya'ni miyani mashq qildirib turardi. Mening miyam kunda-kunga yaxshi ishlamoqda, chunki men uni doimiy mashq qilishga o'rgatganman. Miya qancha kuchli bo'lsa, men shuncha ko'p pul ishlayman, derdi u. Uning fikricha, kim men bunday qila olmayman desa, o'z miyasining dangasaligini namoyish qilgan bo'ladi. Ikkala otam ham ko'p ishlashiga qaramay, pul masalasiga kelganda birining miyasi uxlardi, ikkinchisiniki esa doimo mashq qilardi. Natijada esa bir otamning moliyaviy ahvoli baquvvatlashdi, ikkinchisiniki esa kuchsizlana bordi. Bu bir kishi doimo gimnastika zaliga borib mashq qilsa, ikkinchisi esa divanda o'tirib televizor qo'yadigan vaziyatga o'xshardi. Badan mashqi sog'lig'ingizni yaxshilasa, miya mashqi ko'proq boylikka ega bo'lishga zamin yaratadi. Dangasalik sog'lig'ingiz va boyligingiz imkoniyatlarini yo'qqa chiqaradi. Otalarim bir xil narsa to'g'risida qarama-qarshi ikki fikrda bo'lishardi. Masalan, soliq to'g'risida biri boylar kambag'allarga g'amxo'rlik qilgan holda ko'proq soliq to'lashlari kerak derdi. Ikkinchisi esa soliq ishlab chiqaruvchini jazolaydi. Ishlab chiqarmaydiganlarni rag'batlantiradi derdi. Bitta otam ko'p o'qi, yaxshi kompaniyani topib o'sha uchun ishlaysan derdi. Boshqa otam esa ko'p o'qi, yaxshi kompaniyadan topib uni sotib olish uchun intil derdi. Bir otam boy bo'lmaganimga sabab farzandlarim borligi, ya'ni sizlar. Ikkinchisi esa mening boy bo'lishim kerakligining sababi farzandlarimning borligi, ya'ni sizlar derdi. Biri tushlik vaqtida pul mavzusida gaplashishni taqiqlasa, ikkinchisi rag'batlantirardi. Biri ish pulga kelib taqalganda bilib ish tut, tavakkal qilma desa, ikkinchisi tavakkal qilishni o'rgan derdi. Biri bizning uyga eng yirik mablag' joylashtirilgan va uy eng yirik aktivimiz. Ikkinchisi mening uyim passiv. Agar sizlarning uyingizda eng yirik mablag' joylashtirilgan bo'lsa, ahvolingiz yomon derdi. Ikkala otam maishiy xizmat uchun va boshqalarga o'z vaqtida to'laydi. Faqat biri ayni boshida, ikkinchisi oxirida. Biri kompaniya yoki davlat odamlarini ularning yetishmovchiliklari to'g'risida g'amxo'rlik qiladi deb ishonardi. Uni qo'shimcha ish haqi, ishchi kuchini qisqartirish rejalari, sog'liqni saqlash sug'urtasi, kasallik bo'yicha ta'til, umum ta'lim, ya'ni umum ta'til va shunga o'xshash mavzular juda qiziqtirardi. U ikkita amakisini armiyada 20 yil xizmat qilib nafaqaga chiqqanidan, ularga turli xil qo'shimcha imtiyozlar borligidan juda faxrlanardi. Unga sog'liqni saqlash sug'urta to'lovi, armiyadan bo'shatilganligi beriladigan imtiyozlar juda yoqardi. U men davlat uchun ko'p mehnat qildim, endi imtiyozlarga haqliman derdi. Boshqa otam esa moliyaviy mustaqillikka ishonardi. U turli imtiyozlar ustuvorligiga to'la qarshi edi, chunki bu narsa zaif va moliyaviy qaram insonlarni ko'paytiradi. U insonlarning moliyaviy mustaqil bo'lishining qat'iy tarafdori edi. Bir otam bir necha dollarni tejash tarafdori edi. Ikkinchisi investitsiyalash bilan shug'ullanardi. Biri yaxshi ish topishim uchun ta'sirli xat-hujjat yozishni o'rgatsa, ikkinchisi esa kuchli biznes reja yozish, moliya rejalarini tuzishni o'rgatardi. Natijada men qo'shimcha ishchi o'rinlarini yaratishim kerak edi. Ikkita kuchli otamning turli fikrlari samarasini kuzatish mening hayotimga ta'sir qilmay qolmasdi. Men odamlar qanday fikrlasa, hayoti fikriga hamohang kelishini kuzatdim. Kambag'al otam men hech qachon boy bo'lmayman derdi va bu haqiqatga aylandi. Boy otam hali boy bo'lmasdanoq o'zini boyvachalardek tutardi. Boy odamlar men hech qachon boy bo'la olmayman deb aytmaydilar derdi u. Hatto krizisga uchrab xonavayron bo'lganida ham o'zini boylardek tutardi. Uning fikricha kambag'allik va xonavayron bo'lish orasida farq bo'lib, kambag'allik doimiy, xonavayron bo'lish esa vaqtinchalik edi.
Kambag'al otam pul meni qiziqtirmaydi yoki pulning ahamiyati yo'q derdi. Boy otam esa pul bu kuch derdi. Fikrlashimiz kuchli, har doim ham to'g'ri bo'lavermaydi, lekin men yosh yigitcha uchun shu narsa aniq bo'ldiki, mulohazalarimizga osoyishta munosabatda bo'lish, tushunish va nazorat qilish zarur. Mening kambag'al otam kam pul ishlagani uchun emas, balki fikri va fikriga yarasha harakati natijasida kambag'alga aylandi. Men ikki otali yosh yigit, turli fikrlardan qaysi birini tanlashni asta-sekin o'zlashtirib oldim. Kimga quloq solishim kerak? Boyigami yoki kambag'aliga? Ikkala otam ham ta'lim olish, ilmli bo'lishga hurmat bilan qarasa-da, nimani o'qish zarurligi haqida turli fikrlarda edilar. Biri yaxshi o'qib ilmiy darajaga ega bo'lishimni, yaxshi ish topib pul uchun ishlashimni, o'z ishining ustasi, hisobchi, ekspert yoki kommersant bo'lishimni istashardi. Ikkinchi odam esa qanday boy bo'lishni, pul qanday ishlashini tushunishni, pulning insonga ishlashini ta'minlashni o'qitardi. U qayta-qayta shunday derdi: "Men pulga ishlamayman, pul menga ishlaydi." 9 yoshimda men boy odamning maslahat va ko'rsatmalariga rioya qilishni tanladim. Shunday qilib, men kambag'al odamning ilmiy darajasi bo'lsa ham, uning maslahatlariga quloq solmadim.